Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi pritsepimiz sotildi. Bugungi sanaga esa 2025 yil 9 mart kuni topshiryapmiz. Bir мост lik pritsepimiz 1,5 ga 2,5 bo'ldi. Qoraqalpog'iston Respublikasi qayerda? Sho'manay. Shimolaniga ketdi bu pritsepimiz. Tagi лист bo'ldi, борт 40 sm, решётка si 70, poldan 120 bo'ldi. Stoplari hammasi yaxshisidan qo'yib berdik. Фаркоп elektromontajlar bilan tabriklaymiz, брат. Rahmat. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ha? Yaxshi bu. Qanchaga oldingiz? 9800. 9800 ga berdik. Elektromontajlar, фаркоп hammasi ichida bo'ldi, ha? Ha, barisi. Romlari швеллер. Risollar traktor prinsipi risollari Lacetti 15 ballonlar bilan yana крылья baquvvat. Bu yerda yana бирка nomeri. Bu yerda бирка si, bu yerda kuzov nomeri. Mana российский замок lar bilan, заводской фаркоп lar bilan установка qilib berdik. Kimga shunaqa prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, Xudo xohlasa shunday chiroyli prinsiplarimizni xalqimizga yetkazib beraveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.